Hammaga salom, hurmatli obunachilar, sog' salomat yuribmisizlar? Yana bir летний кухня mizni Shavodda boshladik. Bo'yrachidan o'tib, Beshmerganda yana mo'rlarni namdikib, bu hammasini tayyorladik. Ustani boshida kichikroq olib edik, klient ustani kichik dedi, shunga ulg'aytirdik ustani yana. Beradi. Ulg'aytirib berib berdik riski qo'shib. Ichlari огнеупор, полный огнеупорный bo'ladi. Oldinda kolonna oladi. Kolonna римский kolonna. Ichi огнеупорный кирпичина. Biz огнеупор deymiz, asli шамутный кирпич bu. Шамутный ne bo'ladi bu. Navoiyda neda preslab o'tiribdilar. Ikki qozon bu yerda, bu ulliroq 10 kilolik palov qozon. Bunda baliq, uni buni kurmaka kichkina 22 litr suv oladi. Berisi. Bunda мойка oladi. Bunda esa tuncha sho'rva, ya'ni choynik nelar turadi. Choynik nelar. O'sha granitdan o'tamiz, yine Anglo Black sotib oldik. Sotib oldik yine Anglo Black. Полный qora granit. Ustida esa mana men ko'rinib turibman. Ustida Fartuklari yo travertin цвет dan, yo молочный, yo oq ko'ramiz. Klientni o'zi nomini xohlasa shuni olib beradi. Bu yer baribir ne bo'ladi? Travertin цвет 120 60 kafel. Yana o'rilishlari, bu yerda shoxtalar, hammasi shoxtalar ichidan ketib, oyda qo'shib ketadi. Mana shunaqa специально etilgan. Полный har biri kesilib, karush naqshda shular qistirilib granit. Mana shunaqa полировка lab ishlaymiz buni, xudo xohlasa. Bu yerni olib tashlasak edik, bazalt ekan. Ustidan qaytadan mana mahkamlik oldik endi. Devor bazalt ekan. Biz miydan oldik bazaltni endi. Xudo xohlasa обрисовка boshlaymiz. Bu yerda nima bo'ladi? Kolonna. Buni portal deb aytiladi bu yerni. Yana nima portal deydi. Portalning ustida manglayda bu yerda korona turadi. Kolonna, manglay, so'ng bu yerda imlatib bu yana karniz chiqadi. 20 soat. Bu уклон i pastda yo'qolib ketadi. Karniz bu yana bo'sib chiqadi 5-6 soat. Общий sotgan shuni planlashtirib hozir ustini сухари sini ko'ramiz, yo bir qator, yo ikki qator deb aylantiramiz. Evda chiqadi odamlar полный aylanib, bu yerga qo'shadi undan keyin. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, layklarni bosib, qarshi ko'rib boringlar izini. Yana bir chala bitganda bir tashiyman tushirib, общий bitdi buni, so'ng yana bir tashiyman buni. Обрисовка bitgandan keyin может baliqlarni, shashliklarni pishirib, siynab, hammasini toxlab, doilatib ketamiz, xudo xohlasa. Ko'rmaganlar ko'rib boraveringlar, tashlab boraveraman.